Hop. Bugünkü video dersligimizde biz sizler bilen nervus trigeminus yani 12 juft baş miye nerflerden 5-ci juft baş miye nerv ve 3 şahli nerv haqida gaplashamiz. Bu nerv o'zining tuzilishi jihatdan boshqa nervlardan tubdan farq qiladi. Sababi u boshqa nervlarga nisbatan yirikroq hosil bo'ladi va 3ta shoxga bo'linib ketadi. Xo'p, nervus trigeminusni miya asosidan ko'rinish sohasi ko'prikning ikki yon tomonida ko'prikka miyachaning o'rta oyoqchalari qo'shilib kelish sohasida, ya'ni ikkovining o'rtasida hosil bo'ladi. Nerv ozroq masofadan so'ng tugun hosil qiladi. Bu tugun ganglion trigeminalis, ya'ni 3 shoxli nervning tuguni yoki shakli jihatdan yarim osmon bukilgan shaklda bo'lganligi uchun ganglion semilunaris deyiladi yoki after nomi bilan gasser tuguni deb ataladi. Xo'p, nervus trigeminusning tugunini hosil bo'lishiga sabab soxta unipolar hujayralarning jamlanmasidan hosil bo'ladi. Biz orqa miya haqida gaplashgan paytimiz yodlaringda bo'lsa, demak, orqa shoxdagi radix posteriorida ganglion spinalis bor edi. O'sha soxta unipolar hujayralarning jamlanmasi edi. Bunda ham xuddi shunday soxta unipolar hujayralarning jamlanmasidan hosil bo'lganligi uchun tugun hosil bo'ladi deb aytamiz. Nervda 4ta o'zagi bor, romsimon chuqurcha sohasida joylashgan barchasi. Birinchisi nervning sezuvchi harakatlantiruvchi o'zagi, bittagina harakatlantiruvchi o'zagi bor. Nucleus motoris nervus trigeminus deyiladi. Keyin 3ta sezuvchi o'zagi bo'ladi. 3ta sezuvchi o'zaklarni birinchisi nucleus mesencephalicus nervus trigeminus, nucleus pontinus nervus trigeminus yoki ko'prikda joylashganini pontinus desak ham bo'ladi, propris desak ham bo'ladi va orqa miyaga taalluqli bo'lgan nervus spinalis, nucleus spinalis nervus trigeminuslar bo'ladi. Nervni umumiy shakli jihatdan mana esda qolish uchun tasavvur qilamiz, mana shu 4ta barmog'imni qalinligidagi nerv bo'lsa, bitta jimjiloq barmog'imdagi qismi harakatlantiruvchi, qolgan asosiy qismi, ya'ni 80% sezuvchi tolalardan iborat bo'ladi. Shuning uchun ham aralash nerv va tarkibida parasimpatik tolalar ham bor. Avtonom nerv sistemasiga ham javob beradi bu nerv. Demak, nervning teri sohasini innervatsiya qilishi asosan terini innervatsiya qiladi deb aytdik. Demak, nervus trigeminus 3ta shoxga bo'linadi. Nervus oftalmicus, ko'z nervi, nervus maxillaris, yuqorgi jag' nervi, nervus mandibularis, pastki jag' nerviga bo'lib o'rganiladi. Nervus oftalmicusda o'zining 3ta tarmog'i bor. Nervus lacrimalis, nervus frontalis va nervus Xo'p, nervus nazotiliaris tarmoqlarga bo'lib o'rganiladi. Birinchisi, nervus maxillarisning umumiy ko'rinishi. Mana bu tasvirda ham mana barcha tarmoqlari to'liq ko'rsatilyapti. Birinchi nervi, demak, tugundan o'tgandan keyin nervus oftalmicus, ko'z nervi. Nervus oftalmicus fissura orbitalis superioridan ko'z kosasiga kirgandan keyin 3ta tarmoq beradi deb aytamiz. Ko'z kosasiga kirmasdan turib bitta tarmoq beradi, ramus meningealis, miya qattiq pardasi uchun tarmoq beradi. Kirgandan keyin beradigan 3ta tarmoqni birinchisi, demak, nervus lacrimalis ekan, ko'z yoshi beziga borib taqaladi. Ko'z yoshi beziga bormasdan turib o'zidan bitta tarmoq beradi deb aytamiz. Nervus communicans cum nervus zygomaticus deb ataladi. Ya'ni yonoq nervi bilan qo'shiladigan bitta qo'shuvchi tarmoq beradi. Ko'z yoshi bezini innervatsiya qilib bo'lgandan so'ng o'zi esa lateral sohaga qarab yo'nalib, qovoq yuqorgi qovoq terisi, ko'zning lateral sohasi terisi va konnektivasini innervatsiya qilishga javob beradi deb aytamiz. İkinci tarmağımız ise, yani oftalmikusinin ikinci tarmağı nervus frontalis deb ataladi. Peshona nervi. Nervus frontalisinin yo'nalishi mana. Demak, ko'z kosasining yuqoriga devoriga taqalgan holatda yo'nalib, ko'z kosasining oldingi devoriga kelganda ikkita tarmoqqa bo'linib ketadi. Mana, ikkita tarmoqqa bo'linib ketadi. Nervus trochlearis, nervus supratrochlearis va nervus supraorbitalislarga bo'linib ketadi. Nervus supratrochlearis demak, yuqoriga qishiq mushakning ustidan yo'naladi. Ko'zning shu sohasidagi uymasidan, demak, incisura frontalisdan yuqoriga qarab yo'naladida, peshonaning pastki sohasi terisini, qovoq yuqoriga qovoq terisini, ko'zning medial sohasi burchagini, burunning ustki orqa sohasini va ko'z konnektivasini innervatsiya qilishda ishtirok etadi deymiz. Nervus supraorbitalis esa o'z nomidagi teshikdan, foramen supraorbitalisdan, mana bu joydagi teshikdan yuqoriga qarab yo'nalib, foramen supraorbitalisdan yuqoriga qarab yo'nalib, ikkita tarmoq beradi. Ramus lateralis, ramus medialis. Ramus lateralisi
پیشاننگ لاترال ساخسنه رامس میدیالیس ایسه پیشاننگ میدیال ساخسنه اینرویسی خلاد و بونین اساسی ترمقلار پیشانان اینرویسی خبوگندن که یقار یک قرب یونالب دیمک باشمزنین منه یقار ساخسه تیرسینه هم اینرویسی خلاده ساچلارده بریکن جایلارنه یعنی یقار ساخس تیرسینه اینرویسی خلیش کچه بارن اوچینچی ترمقه ایسه افتال میکسنین اوچینچی ترمقه نیروس نزاتیلیاریس دیب ناملنده دیمک برون کپریکلی نیرف دیب ناملنده Bu nerv osha ko'z kosasining ichida oftalmikusdan ajralgandan keyin o'zidan tarmoqlar beradi. Birinchi tarmog'i nervus etmoidalis anterior deyiladi. Ya'ni oldingi galversimon nerv. Oldingi galversimon nerv os etmoidalisning oldingi katakchalariga kirib, shu sohasini shilliq qavatini va oldingi katakchalardan chiqqandan so'ng o'rta burun yo'li vositasida peshonaning sinusiga keladi. Sinus frontalisni ham mana shu sohadagi, demak, frontal پیشانه بوشلغنی هم اینرویتسی اقلیشتی اشتراکی دار کی اینگی ترماغی سه رامز نزالیس دیلده بروننگ یقاره بنا لاترال ساخسه قناتلار تیرسن اینرویتسی اقلیده خب نیروز تیلیاریس لونگی دیلده دیمک میدیال ساخه بلن یونالب کزده تشکتا ماندن ایچگرگه کرش نتیجه است کزده قواتلارنه تیشی بوتب اقلیک پردست بلن تور پردستن اینرویتسی اقلیده بیتامیز خب نیروز اینفراتراخلیاریس دیگن نیروز بولاده بو غلطک نی آستدگی نیرف دیلاده یعنی کپریک مسکولوس ابلیکوس سپیریار نین پسدن یونالاده ده خود ده نیروز سپراتراخلیاریس نمانه بجرسه اوش اشتی بجرده خب دیمک برون نین درسال قسمی که کلاده کز ده یقارگی ساخسه کنکتیوسنه و میدیال ساخسه دیمک تیرسنه کز برچگینه بتشمسنه و قواقلارده تیرلارنه نیروزی خلیشته اشتراک ایتن Demak, eng asosiy nervlardan bittasi esa nervus etmoidalis posterior deb ataladi. Orqa galversimon nerv. Galversimon suyakda orqa katakchalarga kirgandan so'ng orqa katakchalarda shilliq qavatni innervatsiya qilib, bu ham o'rta burun yo'li vositasi, bu yuqorgi burun yo'li vositasida ponasmon suyakda bo'shlig'iga kiradi. Sinus finoidalisga kiradi-da, shu sinus finoidalisni innervatsiya qiladi deb aytamiz. Sinus finoidalis ichidagi shilliq qavatlarni innervatsiya qiladi. Va o'zidan bitta juda ham ajoyib va asosiy tarmoq ajratadi. Ramus meningia anterior tarmog'ini ajratadi. Bu galversimon suyakda lamina cribrosadagi foramen cribrosalaridan yuqoriga ko'tarilib, o'rta miyaning, demak, oldingi kalla chuqurchasi sohasidagi miya qattiq pardasini innervatsiya qiladi deb aytamiz. Yana bitta tarmoq ajratadi o'zidan. Ramus communicans ganglion ciliary tarmog'ini ajratadi zygomaticusdan. Bu demak oftalmikus bilan qo'shiladigan ganglion ciliaris uchun o'zini tarmoqlarini beradi. Demak shu joydagi tugun uchun tarmoqlar beradi deb aytamiz. Demak maxillar trigeminusning ikkinchi shoxi nervus maxillaris hisoblanadi, ya'ni yuqorgi jag' nervi hisoblanadi. Yuqorgi jag' nervi ganglion similunarisdan ajralgandan so'ng foramen rotundum os sphenoidalisning katta qanotidagi teshik foramen rotundum vositasida tashqariga chiqadi. Tashqariga chiqishdan oldin xuddi oftalmikusga o'xshash bitta tarmoq beradi. Ramus meningia tarmog'ini beradi. O'rta miya, demak, miyaning o'rta chuqurcha sohasidagi qattiq pardani qon bilan ta'minlaydi. Innervatsiya qiladi. O'zi esa chiqqandan so'ng 3 ta tarmoqqa bo'linib ketadi. Birinchi tarmog'i nervus infraorbitalis deyiladi. Demak, ko'z kosasining ostki nervi deb ataladi. Nervus infraorbitalis fissura orbitalis inferiordan ko'z kosasiga kirib, dastlab sulcus infraorbitalis, so'ngra canalis infraorbitalis va oxirida foramen infraorbitalis bilan yuqorgi jag'ning oldingi sohasiga chiqib keladi. Oldingi sohaga chiqqandan keyin o'zidan 3 ta tarmoq beradi deb aytamiz. Birinchi tarmog'i palpebra inferior tarmog'ini beradi. Qovoqlarning pastki sohasini, mana shu burunning yoni qovoqni pastki qovoqning terisini innervatsiya qiladi. Keyingisi nazalis eksterna deyiladi, burunning lateral sohasini innervatsiya qiladi. Uchinchisi esa labialis superior deb labialis superior tarmog'i hisoblanadi. Yuqorgi labni ustidan qoplab turgan epidermisi va mo'ylov sohasi terisini innervatsiya qilishda ishtirok etadi deb aytamiz. Xo'p, chiqqandan keyin 3 ta tarmoq berdi. Chiqmasdan turib ham va tarmoqlar beradi. Bu tarmoqlarga mana e'tibor qaratamiz. Xo'p, sulcus infraorbitalis deb yotganda suyakni teshib o'tib, gaymar bo'shlig'iga kiradigan nervlarni beradi. Bular alveolaris superior, anterior, media et lateralis deyiladi. Posterior deyiladi. Ya'ni yuqorigi alveolar nervlarining oldingi o'rta orqasi deb nomlanadi. Bular maksillarni har sohalardan teshib o'tgandan so'ng
maksillarni bo'shlig'iga kiradi, ya'ni sinus maksillariga gaymor bo'shlig'iga kiradi-da. Gaymor bo'shlig'ida yuqoriga jag' chigalini hosil qiladi. Plexus maxillarisni hosil qiladi. Plexus maxillarislardan keyin demak yuqoriga jag'dagi tishlar uchun nervlar ajraladi. Bu nervlar nervus dentalis superiorlar deb ataladi. Ya'ni yuqoriga tishlar uchun nervlar deb nomlanib, har bitta tishning ildizi nechta bo'lsa, o'sha ildizlarga mos ravishda soni mos bo'lgan son bilan tishlarimizga kirib keladi-da, tishlarni innervatsiya qiladi. Keyin ramus gingivalis tarmog'ini beradi, tishlarni qoplab turgan milkni innervatsiya qiladi. Ramus nasalis internani beradi, burun shilliq qavatini innervatsiya qilish uchun tarmoqlar ajratadi deb aytamiz. Demak, nervus maxillarisning ikkinchi tarmog'i nervus zygomaticus hisoblanadi. Nervus zygomaticus ham fissura orbitalis superioridan ko'z kosasiga kiradi dastlab. Ko'z kosasiga kirgandan so'ng, mana e'tibor qaratamiz. Ko'z kosasiga kirgandan so'ng yonoq suyagining xo'p, ko'z kosasiga qaragan teshigidan, ya'ni foramen zygomatico orbitalis teshigidan kirib, yonoq suyagining ichida ikkiga bo'linadi. Nervus zygomatico facialis, nervus zygomatico temporalis tarmoqlarga bo'linadi. Nervus zygomatico facialis yonoqni oldingi teshigidan chiqqandan keyin yonoq sohasi terisini, nervus zygomatico temporalis esa demak, aylanib o'tib kelib, mana bu sohani, ya'ni ko'zning lateral sohasi terisini innervatsiya qilishda ishtirok etadi. Ko'z kosasida o'zidan bitta tarmoq ajratadi, ramus communicans cum nervus ophthalmicus tarmog'ini ajratadi. Ophthalmicusdagi zygomaticus tarmog'i bilan bir-biriga qo'shilib, shu joyda qo'shuvchi tarmoqli nervlar hosil bo'ladi deb aytamiz. Xo'p, nervus maxillaris demak, mana bu sohada yana o'sha ko'z kosasidan chiqadigan nervlar tasvirlangan. Endi nervus maxillarisning 3-chi guruhi esa, 3-chi guruhi bular ramus ganglionarislar deyiladi. Tugun tarmoqlar deb nomlanadi. Ular har xil ko'p sonli bo'ladi-da, bularning barchasi parasimpatik tolalardan iborat bo'ladi deb aytamiz. Eng birinchi tarmog'i demak, nervus nasopalatinus deb nomlanadi. Foramen sfenopalatinumdan o'tadi, burun bo'shlig'iga kirgandan keyin o'zini tarmoqlarini beradi. Dastlab o'zini tarmoqlari ikkita bo'ladi. Nervus nasalis posterior medialis lateralis deyiladi. Burun bo'shlig'ining orqa tomonining medial lateral nervlari deyiladi. Burun bo'shlig'ining orqa tomonini innervatsiya qiladi va yana bitta tarmoq ajratadi. Nervus nasalis posterior inferior tarmog'ini ajratadi. Demak, orqa tomonni pastki tomoni bilan, burun bo'shlig'ining orqasini pastki tomon bilan innervatsiya qiladigan tarmoqlarni ajratadi deymiz. Va o'zini oxirgi tarmoqlari dastlab ana undan o'tgandan so'ng canalis palatinis minor va mayordan o'tgandan so'ng qattiq tanglaydi terisi va shilliq qavatlar va mushaklarni innervatsiya qiladi va bitta tarmoqi kesuvchi kanal orqali o'tib, foramen canalis incisivus orqali o'tib, xo'p, bu ham qattiq tanglaydi shilliq qavatlari va mushakchalariga tarqaladi deb aytamiz. Endi nervus mandibularis. Nervus mandibularis asosan sezuvchi aralash nerv hisoblanadi, ya'ni sezuvchi va harakatlantiruvchi tolalardan iborat. Harakatlantiruvchi tolalari motorislar, sezuvchi tolalari sensorlar deb ataladi. Motorislari, ya'ni harakatlantiruvchilari 7 ta mushakka boradi deb aytamiz. 7 ta sohaga, mushaklarga. Birinchisi nervus massaterica deb nomlanadi. Xo'p, chaynov mushagiga boradi. Nervus temporalis profunda deb nomlanadi. Demak, u chakka mushagiga boradi. Profunda so'zi qo'shilayotgani sababi chakka mushagining superficial va profunda qismlari bor. Bu shu profunda qismidan chiqib kelganligi uchun nervus temporalis profunda deb ataladi. Xo'p, undan keyin nervus pterygoideus medialis et lateralis deb nomlanadi. Medial va lateral qanotsimon mushaklarni innervatsiya qiladi. Bular ham chaynash uchun javob beradi. Keyingisi musculus tensor veli palatini ne innervatsiya qiladigan nervus musculus veli palatini bo'ladi. Bular tanglay chodirini taranglashtiruvchi mushakni innervatsiya qiladi. Nervus musculus tensoris tympani nervi bor, nervimiz bor. Nog'ora pardani taranglashtiruvchi mushakni innervatsiya qiladi va nervus myelohyoideus bor. Og'iz diafragmani hosil qilgan musculus myelohyoideusni va eng oxirgisi 7-tinchisi, xo'p, nervus digastricus deb nomlanadi. Demak, ikki qorinchali mushakning oldingi qorinchasini innervatsiya qiladi deb aytamiz. Sensorlar, endi harakatlantiruvchi sezuvchi tarmoqlarga e'tibor qaratamiz. Sezuvchi tarmoqlari xo'p. Aha.
Xo'p, siz uch tarmoqlar: ramus meningealis, buccalis, lingualis, auriculotemporalis, alveolaris inferior va artikularislar bo'ladi. Hozir ularni ko'rib chiqamiz birma-bir. Demak, mana harakatlantiruvchi tarmoqlari mushaklarga borishi tasvirlangan. Xo'p, mana bu sohaga e'tibor qaratamiz. O'zidan demak tarmoq ajratadi. Ramus meningealis tarmoqini ajratadi. Demak, miya qattiq pardasini innervatsiya qilish uchun tarmoq beradi. Yuqoriga qarab yo'naladi u nerv. Xo'p, undan tashqari ramus buccalislarni beradi. Xo'p, uni lunjlarimizni, ikkita yon sohadagi lunjlarimizni innervatsiya qiladi. Ramus lingualis tarmog'ini beradi. Tilni yuqoriga oldingi 3dan 2 qismini innervatsiya qiladi. Tilni yuqoriga orqa 3dan 1 qismini innervatsiya qiladigan alohida nervimiz bor. Bu nervus glossopharyngeusdan kelar edi. Buni xo'p, gaplashganmiz sizlar bilan. Keyingisi nervus alveolaris inferior nomi bilan ataladi. Foramen, xo'p, foramen mentalidan kirib kanalis mentalis ichida yotadi va oxirida foramen mandibula vositasida oldinga chiqib keladi. Demak, kanal ichida o'zidan tarmoqlar ajratadi. Bu tarmoqlari ramus dentalis inferior tarmoqlarini ajratadi. Tishlarni pastki jag'dagi tishlarni innervatsiya qilish uchun o'zini teshikdan chiqqandan keyingi tarmoqlari esa, demak, pastki lab uchun tarmoq beradi. Xo'p, pastki jag'larimizda ikki yon sohasi terilari bilan innervatsiya qilish uchun o'zining tarmoqlarini beradi. Xo'p, yana bitta tarmoq ajratadi. Auriculotemporalis nervlari bo'ladi. Ikkita shoxga bo'linadi, yuqoriga va pastki tarmoqlarga bo'linib, shu sohalarni terisini innervatsiya qiladi. Demak, nervus trigeminusni asosiy qismi sezuvchi tolalardan iborat dedik. Mana shu rasmga yaxshilab e'tibor qaratamiz. Mana belgilangan sohani, demak, burnimizning ikki yon tomoni ko'z burchagi bilan kesma o'tkazsak va peshonaga o'tib ketadigan bo'lsak, boshimizning ustki sohasigacha shu sohani nervus oftalmikus, terisini nervus oftalmikus innervatsiya qiladi. Burunning pastki sohasi mo'ylov va yonoq terilarini innervatsiya qilish uchun esa nervus maxillarisning tarmoqlari chiqadi. Nervus mandibularisdan chiqadigan tarmoqlar esa pastki jag' qirrasi sohasi bilan yo'nalib, mana bu joyda chakkamiz, quloq oldi sohalari bilan kelib innervatsiya qiladi. Endi shu o'rinda eslab ketamiz, bo'yinning orqa sohasini innervatsiya qilish uchun esa nervus occipitalis minor, nervus occipitalis major va auricularis magnus nervlarimiz bor edi. Ana o'sha nervlar shu sohalarni orqalarini innervatsiya qilar edi.